amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai dasturimiz davom etadi aqsh meksika chegarasini rasmiylar qora qoradori va qurol bozori deb tasvirlaydi uyushgan jinoyatchilik tizimlariga qarshi kurashda davlatlar bir biriga tayanib keladi ammo hamkorlik ziddiyatlarsiz emas bundan 5 yil oldin aqsh meksikaga qariyb 1.5 milliard dollar yordam va'da qilgan edi shuning bir qismi yetkazilgan xolos meksika prezidenti filippe Calderon shuningdek aqsh kongressini hujumkor qurollar nazoratini oshirishga chaqirmoqda meksika shimolida ro'y bergan <imitation> voqea chegarada ahvol qanchalik xarob ekanini va har ikki davlatga tahdid solayotganini yana bir karra isbotladi bu safar amerika immigratsiya va bojxona xizmat xodimlari o'qqa tutildi biri halok bo'ldi agentlar ilk bor meksika hududida nishonga olingani taranglikni oshirmoqda tergovchilar deydiki hujumda aqshdan kontrabanda qilingan qurol ishlatilgan meksika prezidenti Felipe Calderon chegarada zo'ravonlik avj olayotganida aqshni ayblaydi shikoyat shuki jinoyatchilar qo'lidagi qurollar shu davlatdan kelmoqda narkotik moddalar bozori ham shu yer meksika rahbari internetda chop etilgan maxfiy hujjatlardan ham g'azabda amerika elchisi vashingtonga maktublarida meksika xavfsizlik kuchlarini layoqatsiz deb ta'riflaydi elchi bilan bundan buyon ishlay olishimiz savol ostida deydi prezident Kaldaron. aqsh narkotiklarni nazorat qilish idorasi rahbari ikki sohada yaqindan hamkorlik qilishimiz kerak deydichegarada violence... zo'ravonlik sur'atini kamaytirish bu birinchisi muvaffaqiyat kaliti shuningdek meksikaning o'zida islohotlarga bog'liq meksika instituti nomli ilmiy tashkilot xodimi endru silining aytishicha muammo shundaki bu davlat politsiyasi korrupsiyaga botgan bir organ prokuratura huquq tartibor idoralariga xalq umuman ishonmay qo'ygan jinoiy ishlar ko'pincha sudgacha bormasdan bosti bosti qilinadi tergov jarayoniga ishonch yo'q prokurorga pora berib chiqib ketsa bo'ladi meksika fuqarolaridan so'rasangiz adliya va sud tizimidan adolat talab qilish behuda deyishadi sud organlari ko'pincha prokurorga yon bosadi mustaqil adliya tizimi yo'q hisob bu muammolarni bartaraf etish uchun meksika bosh qonunsiga jiddiy o'zgartirishlar kiritilmoqda qo'shma shtatlar qonun va huquqni kafolatlash xususan jinoiy ekspertiza sohasida meksikaga yordam va maslahat bera oladi qo'shni davlat bilan huquqiy islohot bobida muloqot va maslahatlashuv juda muhim meksikaga politsiyachilar malakasini oshirish o'z ishiga faxr g'urur bilan qaraydigan kadrlarni tayyorlashda yordam berish kerak bunday hamkorlik allaqachon boshlangan federal hukumatdan yo'l yo'riq kutib o'tirmasdan shtatlarning o'zi mahalliy sudya va prokuratura organlari meksikalik hamkasblari bilan tajriba almashyapti meksika rasmiylari bunday madadga muhtoj ekanini tan oladi prezident Felipe Calderon jinoyatchilikka qarshi urush e'lon qilganiga 5 yil to'lgan bo'lsa shu kungacha zo'ravonlik va to'qnashuvlarda 34 ming kishi halok bo'lgan